Assalomu alaykum do'stlar. Alo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Bugungi dasturimiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Ha, aytgancha, agarda siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosishlikni unutmang. Marhamat, tomosha qiling. Savdo Qurbon hayiti munosabati bilan o'zga chegirmalarni e'lon qiladi. Alhamdulillah, alhamdulillah, o'zi uchirgan futbolkalarni elektron tasbih, joyni mos bulardan xoli emas. Siz bularga erishish uchun Savdo mahsulotlarini sotsoqol o'stiradigan minoksidil, simirtiradigan aminokislotalar, proteinlar, oqargan sochlarni qoraytiruvchi shampunlarimizni xarid qilishingiz kerak bo'ladi. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkentda dastavka 1 soatda ichida, Rossiyaning boshqa shaharlariga esa 1 kunda ichida dastavka qilib yetkazib beramiz. Ekrandagi telefon raqamlarga telefon qiling hamda o'z bonuslaringizga ega bo'ling do'stlar. Bu it bilan sayrga chiqganda unga tasma kerak emas. Hattoki oldi oyoqlari ham. Nimaga deysizmi? Chunki u ikki oyog'ida tik yura oladi. Siz bunaqasini aniq birinchi marta ko'rmoqdasiz. Juda qiziqarli joyga bog'lanadigan g'oz shaklidagi selfie palka. Bunday ajoyib selfie palka yordamida xohlagan joyingizda telefoningizda qulay tarzda kino yoki serial ko'rishingiz mumkin. Bu qarg'ani qilgan ishiga qarang. Yerda turgan qarg'a osilib turganiga shunday debdi. Do'stim, meni topgan yegulikimni kimdir o'g'irlab ketibdi ya. Shunda osilib turgani shunday debdi. Ey do'stim, u hech narsa emas. Anchadan beri yerni topolmay osilib turibman. Qaragin, yerni uxlatib ketishibdi ya, debdi. Transformer velosipedini ko'rganmisiz? Unda ko'rib oling. Bu yigit ehtimol qushlar va boshqa hayvonlarning anatomiyasini diqqat bilan kuzatgan va keyin bir necha daqiqada hatto eng baland ustunlarga ko'tarilishi uchun mana shunday ajoyib moslama yasashga qaror qilgan. Bu ba'zi bir multfilmlar uchun ajoyib boshlanish bo'lishi mumkin. Kuchuk, tutqush va bir guruh jo'jalar birgalikda sayohatga chiqishadi. Ushbu ajoyib kadr xitoylik bir yigit tomonidan tasvirga olingan. Agar ozgina mashq qilinsa, unda qo'lda tik turish bu oddiy narsa, ayniqsa devorga suykanib turganda. Lekin shuni mana bundek bajarsa nima bo'ladi? Tirik haykallarini tasvirlaydigan ko'cha ijodkorlarini ko'rganmisiz? Rostini aytganda, bu bolalar shunchaki sehrgar yoki qahramonlarga o'xshaydi. Albatta, aslida ularning mahoratlari ortida yashirin metal ramkalar va qo'llab-quvvatlovchi konstruksiyalar kabi turli xil xila nayranglar yotadi. Lekin bu unchalik muhim emas. Agar tashqaridan bu haqiqatga juda o'xshash bo'lsa, to'g'rimi? O'zi qandaydir ish bilan band, lekin ijtimoiy tarmoqlarda do'stini qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lganlar uchun ajoyib lifehack. Ushbu mushuk suyuqlikka aylanganga o'xshaydi. Yo'g'e, to'xtang. Lekin bu haqiqiy mushuk emas-ku. To'g'ri, u boshini qimirlatadi, ismiga javob beradi va hattoki miyovlaydi. Ammo aslida bu shunchaki junlardan yasalgan sudraluvchi animatronik.
Agar bir qarashda puflanadigan moped g'oyasi sizga tushunarsiz bo'lib tuyulsa, unda uning oddiy ryukzakka qanchalik oson kirib chiqishiga, ya'ni bemalol sig'ishiga qarang. Bir necha daqiqa va sizning qo'lingizda shahar bo'ylab harakatlanish uchun to'liq transport vositasi bor. O'ylaymanki, bu ko'pchilikning orzusi, shunda emasmi? Ha, aytgancha, ushbu ajoyib mopedni Tokyo universitet talabalari amalga oshirgan. Ular Qahramonlar shahri multfilmidagi yoqimli belgidan ilhomlangan. Ba'zi haydovchilar konditsionerning ishlashida yoqilg'ini behuda sarflanganiga achinishadi va ko'p energiya iste'mol qilishi ma'lum. Xitoyda bunday odamlar uchun ular ushbu g'ayrioddiy, oddiy oynaga o'rnatiladigan portativ ventilyatorni ixtiro qilishdi. Birdaniga shunchalik ko'p xo'rozlarni ko'rganmisiz? Yaponiyalik bu qizning bajaradigan tryukiga qarangki, hammani hayratda qoldirdi. Bu albatta siz ko'rgan olovni o'chirishining eng noodatiy va o'ziga qaram usulidir. Lekin ogohlantirib o'tamiz, oddiy pilisos bilan bu ishlamaydi va urinib ham ko'rmang. Tezlashuv paytida velosipeddan yiqilib tushgan har bir kishi qo'lini ko'tarsin. Bu yigit sizning yuzingizga kulib qo'ygan bo'lardi. U nima uchun bunday g'ayrioddiy velosipedni haydashligi noma'lum, ammo bu juda ajoyib ko'rinadi. To'g'rimi do'stlar? Ehtimol siz pole dance raqsini boshqacha tasavvur qilgandirsiz. Lekin og'ir ish paytida elektrchi ham biroz zavqlanishiga to'g'ri keladi. Parday husni solib jonlarini kuydirdi yamoq. Bir ajoyib. Bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu videoga like bosing, o'z fikringizni yozib qoldiring va bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.